Assalomu alaykum hurmatli do'stlarim. Men ham o'zaman psixologik parxez. Kursimizni 3-chi sabog'i. Bu saboq nimaga o'zmoqchiman degan savolga javob berish bilan yakunlaymiz. Nima uchun o'zmoqchisiz? Boshqalarga chiroyli ko'rinish uchunmi? Sog' bo'lish uchunmi? Yoki semizligingizdan qiynalib ketganingiz uchunmi? Nima uchun o'zmoqchisiz? Bitta qo'lingizga qog'oz olingda, men nima uchun o'zishim kerak degan savollarga javob bering. Balkim turmush qurish uchun o'zmoqchisizdirsiz. Balkim turmush qurish uchun o'zmoqchimasdirsiz. Avvalo, nima uchun o'zmoqchisiz degan savol sizga. Oq qog'ozga nima uchun ozishga qaror qildim degan savollarga javob berishingiz kerak. Ozishingizga o'zingiz ishonasizmi? 100% men ozishimga ishonaman degan so'zning yoniga 70%, 50%, endi 20% ishonaman degandirsiz balkim. Quyidagi tugallanmagan gaplarni to'ldiring. Ozmoqchiman, chunki ozmay turib nima qila olmaysiz? Ozmoqchiman, chunki ozib bo'lib nima qilmoqchisiz? Ozmoqchiman, ozgach nima qilmoqchisiz? Ozmoqchiman, chunki ozmasam agar nima qilmoqchisiz? Ozmoqchiman, semiz bo'lsam nima qilmoqchisiz? Ozmoqchiman, semizlik bilan nima qilmoqchisiz? Endi tasavvur qiling. Tanangizga bahor nafasi, rayhonlarning hidi kirib keldi. Tanangizda nimagadir judayam ko'p qopchalar bormish. Bu qopchalarning ichi pulga emas, zarga emas, hatto bilimga ham emas. Yog' va yog'ga to'laymish. Tanangizning ichidagi keraksiz bu matohlar, lashlushlar yig'ilib qolgan. Bu lashlushlar eskirgan xotiralar, eskirgan ginalar, eskirgan o'kinchlar va armonlardan iborat. Tanangiz bir vijilga o'xshaydi. Qopcha osilgan. Har bitta qopchaning ichida bittagina, bitta armon, bitta yig'i turibdi. Ularni faqat o'sha kerak maslash ushlarni, musirga o'xshagan voqealarni yog'inlar ushlab turibdi. Bu qopchalarni tanangizning ichidan olib chiqarib, uloqtirishginasi yengillashtiradi. Million kichkina qopcha. Hammasini ichi to'la. Hidi yomon. Yillar davomida yig'ilgan. Turib keraksiz matohga aylangan bu yog'lar, qopchalar. Ichida nafaqat yog', balkim sizning armoningiz, sizning kechira olmagan kuningiz, sizning yomon ko'rgan nafratlaringiz turibdi. Keremiz yo'q. Yog' bilan birga balkim uloqtirish kerakdir. Keling, o'z hayotingiz haqida bir kino yasaylik. Tasavvur qiling. Siz biram chiroyli, yengil tanaga ega bo'ldingiz. Tanangizning ichidagi million-millionta mayda qopchalar, ichida yorilib ketaman degan ko'p yog'lar sekin-sekin sizdan chiqib ketib, tanangiz biram chiroyli, o'zingizga yoqimli,
holatga kelib qoldi deylik. Ana shu ginalaringizni hozir unuting. Ana shu yig'lagan ko'z yoshlaringizga rozi bo'ling. Ana shu tanangizda osilib yotgan yog'laringizni chiqib ketishiga rozilik bering. Ular ham qiynalib ketdi. Sizni tark qilishni, sizga yengillik berishni xohlaydi ular ham. Ammo siz yengillik bering o'zingizga. Unuting o'sha yomon kuningizni. Jarohatlangan, yig'langan, qarg'agan so'zlaringizni unuting. Tanangizdan ko'tarilayotgan yomon hidni, ana shu yog'larni chiqib ketayotganligini tasavvur qiling. Go'yoki bu sahrodagi jangu jadal edi. Qilichlarni bir-biriga urilishi, og'iz chiqib bir-birini jarohat qilishi. Bitta narsa yengib chiqdi. Million-million yog'larni tashqariga chiqib ketayotganligi yengib chiqdi. Ana shu sizni keng sahroda hech kim ko'rmaydigan joydagi jangu jadalingizga bitta guvohingiz, bitta kuchingiz, bitta xaloskoringiz bor. Bu sizsiz. Ana shu yo'q qatlamiga ishtirok, yo'q qatlami kichkina-kichkina millionlarda millionlab qopchalarning ichidagi yog'lar paydo bo'lishiga hissa qo'shgan, sizni tanangizga olib kelib, osib qo'ygan ana shu aktyorlarni eslang. Ular har safar sizga bir necha kilogramm yog' ilganida chandiq paydo bo'ludi qalbingizda, og'riq paydo bo'ludi. Og'riqni malham qilaman deb ovqat yediz, lazzatni boshqa joydan qidirib, stressni yengish uchun. Malham esa kechirish va unutishdan iborat ekanligini unutdingiz. Balkim bilmadingiz, balkim bildirishmadi, balkim bu bilimlar sizga qorong'i edi. Ammo hoziroq ana shu qopchalardan qutuling. Hoziroq ana shu qopchalardagi yog'larni chiqib ketishiga ism bering. Ana shu qahramonlarni eslang, aktyorlarni. Ularga yaxshilik tiling. Ke ana shu sahrodan qayting bog'larga. Bahor nafasi bor joylarga qayting. Eng chiroyli qushlarni ovozi bor joylarga. Ana shu rayhonning hidlari bor joylarga qayting. Bu sizning qomatingizdi. Bu sizning o'zingizni yaxshi ko'rib ketgan, raso bo'lgan tanangizdi. Siz yana bir marta mag'lub bo'lmadingiz, g'olibsiz. Kelajak uchun qadam qo'yishingiz kerakligini vaqt tarozisida o'lching. Qancha sabr kerak? Qancha iroda kerak? Man eplay olaman deng. Hozirgi ahvolingizga qayting. Miyangiz yengil bo'lganligini, miyangiz ichida kulib turgan mana shu inson qanchalik yosharganligini, ana shu mayda millionlab yog'lardan hozir qutilganligini, avvalo niyat bilan, avvalo miyasidagi fikrlari bilan qutilganini his qiling. Hozirda shu bugunoq ana shu yog'lar sizni sekin-sekin tark qilishni boshlaydi. To'plash rejimidan, yomonlikni to'plash, ginani to'plash, azani to'plash, qorong'u tunlardagi yig'ini to'plash rejimidan sarflash rejimiga o'tdingiz.
ishonch rejimiga. Albatta siz go'zal tanaga yengil sakrab shijoat bilan jur'at qiladigan ichki dunyoga ega bo'ldingiz. Naqadar go'zalsiz. Ana shu qorong'u xotiralardan qutulib siz albatta ozasiz.